Tavuq kətəginin burçagidan alohida pana qilib to'silgan nim qorong'u joyda tuxumlarni bosib yotgan quruq tavuq deyarli yemas, ichmas. 2-3 kunda bir dunyoni buzgudek ovoz bilan qaqaqlab tashqariga chopib chiqar. 10-15 soniya shu holatda turib, yana ichkariga uchib kirib ketar edi. Shu alfozda 2-chi hafta ham o'tib bordi. Tovuqning holidan xabar olib yurgan yigit oxirgi marta kirganida ko'rdiki, tuxumlarning ayrimlari dars keta boshlagan. Demak, jo'jalarning yorug' dunyoga kelish fursati yetgan. Yigitning diliga shayton g'ulg'ula soldimi? Xayolidan tovuq kurik bo'lib turgan paytda yana 10-15 dona tuxumni qo'yib ochirvasamchi? Degan gap o'tdi va uyidan savatchaga tuxumlar solib chiqdi. Ona tovuqning tashqariga chiqib ketishini poylab turdi-da, o'sha paytda ichida mitti jonlar betoqat bo'layotgan tuxumlarni yig'ishtirib olib, o'rniga haligi tuxumlarni qo'yib chiqib ketdi. Ona tovuq shitob bilan qaqaqlab kirdi va tuxumlarni bag'riga olib yotdi. Hozirgina issiqqina bo'lib turgan tuxumlar nima uchun muzdekkina bo'lib qolganini sezdimi? Yo'qmi tuxumlarni astagina sindirib, ichidan jo'jalarni chiqarib olgan yigit tovuqxonadan doim xabardor edi. Tonglar otib quyosh botar, hafta 10 kun. Ozib ketgan ona tovuq har 2-3 kunda tashqariga chiqib, qaqaqlab chopib yana qaytib ichkariga kirib ketar edi. Muddat 7 chog'i, ikkinchi bora qo'yilgan tuxumlar ham dars keta boshladi va yigit tovuq tashqariga chiqib ketganda issiqqina ichidan jo'jalarning mayin chi-chilagani eshitilib turgan tuxumlarni shoshilmay yana savatchaga terib oldi. Ularning o'rniga avvaldan tayyorlab qo'yilgan sovuq tuxumlarni joylashtirdi. Tashqariga chiqib ketishga shoshilmadi. Chunki endi ona tovuqning avvalgi shaxtu shiddati yo'q edi. Uzoq yuluq qaqaqlab kirib keldi va yangidan qo'yilgan tuxumlarni bag'riga bosdi. Kecha ona tovuqning bag'ridan o'g'irlab chiqilgan tuxumlarni yorib, ularning ichidan chiqqan jo'jalarni avvalgilarga qo'shib xursand yurgan yigit ertalab xabar olgani kirganda bir siqimgina bo'lib qolgan tovuqning boshi osilib yotardi. Yigit shovvirlagan qoq suyak jonivorni bir burchakka ko'mdi. Hovli jimjit. Nazarida tinmay chi-chi qiladigan jo'jalar ham ona tovuq ahvolini g'oyibdan sezib sukut qilishayotgandek go'yo. Yigit bir-bir qadam bosib, ular qamalgan katakka yaqinlasharkan, ko'zi yerda sochilib yotgan mayin patchalariga tushdi ko'zi. Onasiz, himoyasiz qolgan jo'jalarni mushukmi, itmi yeb ketgan edi.